какаши. Ketmayapti. Niqob ostida yashiringan qirb. 349-qism. Fe'llar qism. Naruto. 2-fasl. Janob Hokage, sizlarga o'z nomasini yo'lladi. Buni janob Tsuchikage yetkazing va uni javobini kutayotganimizni ham ayting. Bunga hojat yo'q. Sizlarga hoziroq javob qaytaramiz. Ba'zida shoshilmaganlik yaxshiroqdir. Nima? 4-chi Kazekage. Jenosan yashirin qum bu yerda nima qilyapti? Bu yerlar yashirin qum qishlog'iga kiradi. Bu yerda jang qilsangiz o'zingizni zararingizga qilasiz. Va bizning yerlarimizda jang qilishingizga yo'l qo'ymaymiz. Yashirin qum aholisi qum manfaati uchun harakat qiladi. Biror narsa qilishdan oldin shuni eslang. Chekinamiz. Tinchlik xulosasi haqida nima deysizlar? Qulog'im sizlarda. Albatta buni qabul qila olmaymiz. Axir Bark bilan qum muzokara o'tkazsa, buni umuman toshga daxli ham, ta'siri ham yo'q. Ha, albatta, to'g'ri. Ha, qo'shilamiz. Jim bo'ling. Toshning bitta ekanligidan faxrlanaman. Hozir esa chegarani himoya qilish uchun 1000 shinobi yubordik. Va eshitishim bo'yicha hammasini faqat Sariq chaqmoq nomli shinobi to'xtata oladi. Menimcha bu haqiqat. Eshitishimcha yashirin tosh bilan tinchlik bitimi tuzilarkan. Qanday qilib biz bir parcha qog'ozga yozilgan narsaga ishonishimiz mumkin? Bu gapinga qo'shilaman. Bo'ldi. Uchi uchun qanchalik qiyin ekanligini bilasizmi o'zi? Har holda buyuk yurish va nihoyat nihoyasiga yetadigan bo'libdi-da. Keling, buni shirinlik yeb nishonlaymiz. Hoy, Kakashi. Biz bilan shirinlik yeyishni xohlamaysanmi? So'nggi paytlarda u qandaydir kamgap bo'lib qolgan. U nimadandir xavotirda. Nima, endi undan qursan bo'lib sakrashini kutganmidingiz? Sen Obito va Rin haqida aytyapsanmi? Ha. Bu uni yuragida katta teshik hosil qildi-yu.
ajoyib bajarding. Oz fursat bo'lsa ham tinchgina yashay olamiz. Mana bunaqa kelishuvsizni qoniqtiradimi? Axir yashirin toshni muzokara vaqtida Qoqistan hujum uyushtirgani bu. Axir bu urushda mag'lub bo'lgan bilan barobar-ku. Hiruzen, sen nima deb o'ylaysan? Kanoha charchagan, agar urush davom etsa, bu bizga yomon ta'sir ko'rsatadi. Buni kelishuvga ilk qadam deb hisoblaymiz. Qanchadan qancha do'stlarim bu urushda jonini berishdi. Ular bekarga o'lib ketishdimi? Barcha javobgarlikni men o'z bo'ynimga olaman. Juda yaxshi mahorat bilan rol o'ynayapsiz. Men 3-chi Hokage lavozimidan ketib o'rnimni 4-chi Hokagega topshirmoqchiman. Qanday musibat. 3-chi o'z ishlari bilan yaxshi shug'ullanayotgan edi. Rostin aytsam, u juda ham bo'sh. Uning sharofati bilan qishloq aholisi bir burchakka haydaldi. Bizga esa bunga yo'l qo'ymaydigan va shinobi qonunlariga rioya qiladigan hokage kerak. Mana bizga kim kerak? Va sizlarda buning uchun nomzod bormi? Men sizlarga afsonaviy uchlikdan biri Orochimaruni tavsiya qilaman. Nima uni? Nima nega? Janob uchinchi bunga nima deysiz? Ha, bu gaplarga qo'shilaman. Orochimaru haqiqatda urush dahosi. Ammo yovuzlik va ochko'zlik uning ichida yashiringan. Bunday insonga Hokage o'rnini ishona olmayman. Uchinchi. Men Namikaze Minato'ni taklif qilaman. Jirayaning shogirdimi? Boshqacha qilib aytganda o'quvchingning o'quvchisi. U juda mahoratli, uni sariq chaqmoq deb nomlashadi. Minato hali juda yosh. U Kanabe ko'prigida g'alaba qozongan va 3-chi jahon shinobilar urushiga nuqta qo'ygan. Men qarshiman. Qolganlar nima fikrda? Senga ishonaman, senda olov irodasi bor. Aynan mana shuning uchun senga Kanoha va butun olam kelajagini ishonaman, Minato. Taklifimni qabul qilasanmi? Uchinchi, ishonchingizni oqlash uchun bor kuchim bilan harakat qilaman. Men bularning barchasi yaxshi sharoitda o'tishini xohlagan edim, ammo oldinda seni notinch vaqtlar kutmoqda. Hammasiga tayyorman. Aha. Ishonaman, sen buni uddalaysan. Nega bunchalar vaqtli qaytdingiz? 3-chi sizni nega chaqirgan ekan? Bilasanmi? Aniq sizni urushish uchun chaqirgan. Mayli, mayli. Buning uchun siqilish shart emas. Yo'q, umuman olganda. Unda nega chaqiribdi? Haliga men 4-chi Hokage bo'lishimni xohladi. Rostdanmi? Mayli, siz Hokage bo'lsangiz, unda men he. Nima? Hozir nima dedingiz? Men 4-chi Hokage bo'ldim. Tabriklayman, Dattebane. Qo'y, qo'y, qo'y. Yangi majburiyatlar. Zo'r ish qilibsiz. Rahmat.
Ularni hammasi Xiruzenni xohishi bo'yicha bo'ldi. Uchinchi Minatodan qo'g'irchoq kabi foydalanmoqchi va Kanohani yashirincha boshqarmoqchi. Agar shunaqa ketaversa, qishloqning kelajagi yo'q. Taslim bo'lishga hali vaqtli. Agar meni tadqiqotim yaxshi yakunlansa, Kanohada yangi kuch paydo bo'ladi. Bunday kuchni qabul qilish uchun esa juda ham qaltis harakat qilish kerak. Vaqt kelganda bilsak bo'ldi, yo'g'i qiziq emas. Lekin aniqki hozir vaqti emas. U hamma tomondan juda yaxshi, ammo... Ketdi, kinoye, kinoto, kinoye. Xo'p. Men Sarutobi Xiruzen 3-chi Hokage'ga o'zimni tark etaman. O'rnimni esa Minato Namikaze 4-chi Hokage bo'lib egallaydi. Nega? Hoy, Kakashi! Shinobi qanday qilib o'lishi kerak? Bu yana nima? Ber o'zimga. Nima bo'lyapti? Ha, esimga tushdi. Hozirgina 4-chi Hokage'ni e'lon qilishdi. Hozir yana hayron qolasan. 4-chi Hokage esa Minato Sensei. Rin Nakara. Rin. Minato Sensei va nihoyat Hokage bo'lar ekanlar. Ustozimiz axir, professor shogirdi Kanohani o'zgartiradilar. Va Shinobi olamini ham. Ishonaman, ularning davrida qurbonlar bo'lmaydi. Biz senga ishonamiz 4-chi Hokage. Men sizni uyaltirib qo'ymayman. Kakashi, endi bu texnikangdan qaytib foydalanmasliging kerak. Ko'rdim, seni e'tiboring hujumga haddan tashqari darajada ko'p qaratilgan. U albatta kuchli va tez, lekin seni hujum qilayotgan shaxsning hujumini ko'ra olmading. Bu texnika xavfsiz emas. O'sha payt Minato Sensei shunday degandilar. Obito. Men senga Sharinganimni beraman. Qishloqdagilar nima deysa ham, sen ajoyib shinobisan. Men buni chin yuragimdan aytyapman. Iltimos, buni qabul qil. Men uni qabul qildim. Chap ko'zimdagi Sharingan. Shidori va Sharingan birlashganda bu texnika mukammal bo'ldi. Ammo bu texnika Rinni hayotini tortib oldi. Shidori! Mana qayerda ekansan. Yangi topshiriq, seni tezda chaqirishyapti. Kiringlar. Topshiriq bormi? Ha, tinchlik haqidagi hujjatlarni olib borib berishing kerak.
Xo'p. Urushni istaydigan shinobilar hali ham bor. Shuning uchun juda ehtiyot bo'l. Ular sendan hujjatlarni olib qo'yishga urinishlari ham mumkin. Hujjatlarni ko'z qorachig'ingdek asrab olib borib ber. Men uni yakunlayman. Chidori. Kakashi. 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 O'ldiringlar. Kanohaning buyuk bo'roni. Yana bittasimi? Bu senga o'xshamayapti. Nega himoyalanmayapsan? Meni kechir. Kakashi. O'zingni qo'lga ol. Tushunarli. Ha. Men hali Kakashini bu ahvolda ko'rmagandim. Seni jo'natganimdan xursandman. Bunday paytda uni doimiy raqibi sifatida nimadir qilishim kerak. Bu men ishonadigan narsa, lekin sen yetarlicha ish qilding. Qolganini esa menga qoldiraver. Minato-sensei. Yo'q, 4-chi Hokage. Meni avvalgidek chaqiraver. Qolaversa, qishlog'imizdagi ba'zilar meni bu unvonga munosib deb ko'rishmaydi. Men bu yerga keldim. Yana seni shaxsiy buyrug'im ostida Anbu'ga tayinlash uchun. Nega aynan men? Meni o'ng qo'lim bo'lishingni xohlayman. Mana seni o'sha qidirgan to'plaming. Kattakon rahmat. Voyda, tuyat voldi ya seriyalarni ham. Keyingi qismlarni kutib qolinglar. Ertaga chiqadi deb jiddidib, karochi mashlab qoldim. Chiqadi deb javob beraman. Ko'rishguncha. Davomi bor. Algedab. 851-5 fanda. Usvanda.